alaykum, qadrli do'stlar. Mana bugungi video lavhamizda yana yangilik ko'chatlarimiz bo'lgan kumquvatimiz bilan apelsinimiz to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni mana zakaz qilgan edik, chetdan kumquvatimizni yana yangi sort kirib keldi. Mana azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli ko'rinishda. Meyvalari ham mana pishgan, shtampoy shaklda. Bu kumquvatimizni sorti Nagami sorti hisoblanadi mana. Pasportlarida yozib qo'yilgan. Nagami sorti. Ha bizda oldingi videolarimizda chiqargan kumquvatlarimiz u Fortunella Margarita sorti. Endi ba'zi adabiyotlarda ikkalasi deyarli bir xil sort deb berilgan. Ba'zilarida boshqa-boshqa deb berilgan, lekin biz buni meyvalarini, shaklini, mazasini solishtirib ko'rdik. Nisbatan farqi bor. Nagami sorti yana ham shirinroq, shakli manaqa yirikroq bo'ladigan sort ekan. Shunga biz mana bir dona namuna uchun mana chetdan olib keltirdik. Xudo xohlasa shu ko'chatlarimizni ekib, bularni ko'chatlaridan, meyvalaridan yana yangilik qilib chiqarmoqchimiz. Endi ikkinchi sortimiz mana bunisi ko'rib turganlaring. Apelsin. Apelsinni ham urug'siz sortida. Mana bizda hozir mavjud bo'lgan apelsinlarimiz, Navel Washington apelsinimiz bor. Uni ham urug'i yo'q, lekin meyvasi juda yirik bo'ladi. Meyvaning markazida kindigi bor. I Turetskiy apelsinimiz bor, urug'li apelsin. Va uchinchi sort apelsinimiz Kravaviy apelsinimiz bor, ichi qizil apelsinimiz. Endi bu apelsinimiz mana 4-chi sort apelsin bo'lib keldi mana. Ko'ryapsizlar meyvaning shaklini, juda ham chiroyli va urug'i umuman yo'q. Urug'siz sort. Mana bu ko'rib turganlaring mana pasportda. Pasportida buni qisqacha ekilgan cheslovlari, kodlari yozilgan, nomlari yozilgan. Mana shu ikkala sitrusimizni sizlarga ekish jarayonini ko'rsatib beramiz. Buning uchun mana joyida ko'rsatadigan bo'lsak, endi mana hozir bu ko'rib turgan teplitsalaringda mana 2-3 ga yaqin bular o'zi har xil noyob ko'chatlar, sitrus, tropik, subtropik ko'chatlar bilan to'ldirganmiz. Mana endi bunga shu joyiga ekishni lozim topdik. Mana shu joyiga mana kumquvatimizni ekamiz. Endi kumquvatimizni ekishimiz uchun mana buni razmeriga mos ravishda chuqur kovlab olishimiz kerak. Mana ko'ryapsizlar. Asosiy ildizni o'lchami 30 sm. Garshogi ham mana 4 litrli plastmassaviy tuydi. Ana endi bunga hozir biz mana shuni ko'rsatsangiz mana uzunligi mana bo'yi ham mana 40 sm, eni ham chuqurligi ham mana 50 sm. Ya'ni 40 40 50 ko'rinishda mana chuqur qazib olamiz. O'zi bu joylar ham juda unumdor, lekin yana ham buni unumdorligini ko'paytirish maqsadida buni mana tuproqlarini olib tashlaymiz va buni o'rniga o'zimiz tayyorlagan maxsus substratimiz, ya'ni tarkibida daryo qumi, toza chirigan go'ng, torf va unumdor tuprog'i mavjud bo'lgan substratga kumquvatimizni va apelsinimizni o'tkazamiz. Bularda sitruslarda bitta yutuq tomoni bor. O'q ildizi deyarli bo'lmaydi. Ildizi asosan shu 40 sm'dan 60 sm'gacha bo'lgan yerdi ostki qismida yuradi. Asosan yon tomonga popuksimon bo'lib, ildizlari yon tomonga yuradi. Shuning uchun buni yoshiga moslab suv ichadigan qatorlarini, morzalarini o'zgartirib boriladi. Hozircha bunga mana shu joy yetarli bo'ladi. Mana azizlar, kumquvatimizni ekish uchun tayyorlagan chuqurimiz tayyor bo'ldi. Mana chuqurni ko'rishlaringiz mumkin. Mana shuncha mana razmeri 50 sm atrofida. Endi bu mana ko'ryapsizlar 25-30 sm. Buni chuqur ham ekib bo'lmaydi, o'ta tepa ham ekib bo'lmaydi balanddan.
mana shu yerni sathi bilan deyarli teng bo'lish kerak. Yerdan bir 5-10 santimetr balandroq ekilsa ham zarar qilmaydi. Buning uchun biz mana buni o'lchab olamiz, ko'ryapsizlar. Mana shu bir 15-20 santimetr mana ostki qismiga substratimizdan tashlashimiz kerak. Mana ko'ryapsizlar substratimizning ko'rinishini. Chirigan go'ng, ya'ni biya go'ngimiz, daryo qumi va unumdor tuproq, torf. To'r xil narsadan qo'shilgan mana. Bundan solamiz. Mana ko'ryapsizlar. Juda balandroq eksa ham zarar qilmaydi, chunki bu suv quyganidan keyin cho'kishi bor. Mana ko'ryapsizlar, ko'chatni ekishda hamma tomonlarini oz-ozdan mana anaqa kuch bilan yumshatib chiqilsa, mana shu stvol oson ko'chadi tanadan mana. Bismillahir rahmonir rahim. Mana kunkuvatimizni ko'rinishi. Buni chiroyli qilib mana joylaymiz hozir mana ko'rasizlar. Ko'kishini hisobga olgan holatda yana ham buni ko'targan ma'qul. Chunki bu pastlab ketadi barimi. Mana ko'ryapsizlar. Mana shu markaziga mana cho'qqisimon qilib qo'yiladi mana. Mana shu markaziga qo'yamiz. Bismillah rahmon rahim. Mana shu holatda mana ko'chatimiz joylashadi. Mana ko'rishlar mumkin hamma tomondan. Drenajni mana bu yerga tashlab olamiz. Mana endi ko'chatni atrofiga substratlarimizdan solib chiqamiz. Yamcha o'zgacha mazasi ham shirin. Mevalari ham ko'ryapsizlar, juda sifatli. Yirik bo'ladigan sortidan. Italiyadan keltirganmiz buni. Xudo xohlasa endi yaxshi ko'klab, mana shu yangi joyimizga moslashib olgandan keyin buni ko'chatlaridan, mevalaridan chiqarishni boshlaymiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda kuch bilan buni bosish shart emas. Yengil mana shu atroflarini nisbatan qotirib qo'yiladi mana. Ko'ryapsizlar? Mana ko'chatimiz substratdan mana yana solamiz. Ko'pchilik mana shu havaskorlar, shu soha bilan shug'ullanadiganlar ichida savollar tug'ilib qoladi. Ko'klatolmayapmiz ekib degan savollar ko'p bo'ladi. Bunga javob bitta: ekishda xatolik bo'ladi. Bu chetdan bir shoxlari sinib kelsa, mevalari to'kilib kelsa, bu degani ko'chat qurib qoladi degani emas, chunki ildiz sistemasi juda baquvvat bularda. Faqat ekishda to'g'ri ekish kerak. Chuqur ekib bo'lmaydi. O'ta baland ham ekib bo'lmaydi. Shu ajratgan joyingizni mana shu yerni sathi bilan teng balandlikda ekish kerak. Eng nozik qismi ham shu hisoblanadi sitruslarda. Mana shunda to'g'ri ekilsa, narigi o'zi mana shu yerdagi ozuqalarga moslashib hosilni berishda davom etib katta daraxt bo'lib ketadi, xudo xolasi. Ana azizlar, kunkuvatimiz
tayyor. Endi mana buni suvni ravishda atroflarini mana suvimiz chiqib ketmasligi uchun mana to'sib chiqamiz. Mana ko'rasizlar. Va maxsus tayyorlangan udobrenamizdan quyamiz. Ya'ni udobrenamiz tarkibi asosan Gummi Lux, gummi pastalardan ishlatiladi. 10 litr suvga 15 gram qo'shilsa yetarli bo'ladi. Mana bismillahirrohmanirrohim, bundan quyamiz. Mana azizlar, kunkuvatimizni ham ekdik. Tushunmagan joylaring bo'lsa, qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.